Hop. Barcha do'stlarga assalomu alaykum. Efirda Sherali Komilov va detektiv jamoasi. Bu murojaatimiz qisqa aniq lo'nda bo'ladi. Bu murojaatni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromanovich Mirziyoyevga davlat xavfsizlik xizmatiga prezident xavfsizlik xizmatiga Komil Allamjonovga va Saida Mirziyoyevalarga yetib borishini umid qilib qolgan bo'lar edim. Barchangizda xabaringiz bor, Sherali Komilov va detektiv jamoasi ancha vaqtlardan beri o'sha yurtimizda bo'ladigan chirkinliklar, jinoyatlarni ochishni jamoatchilik nazorati ostida yarim yildan beri bir qancha ishlar qilib keldi. Shu jumladan diniy bloger Namangan viloyati Chust tumani Karkidon qishlog'ida tug'ilgan va qator yillar diniy idorada va Islom sivilizatsiyasi markazida rahbar lavozimlarda ishlagan diniy bloger Abror Abdazimov, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda Abror Muxtor Ali Hafizulloh nomi bilan tanilgan diniy bloger yuzasidan bir qancha o'zining surishtiruv harakatlarini olib borib, buni ommaga ochiqlantirib bordi. Va o'sha surishtiruvlarimiz natijasida yana bir faktga ro'para keldikki, ko'plarning xabari bor, ijtimoiy tarmoqda mustaqil yurtimizga, davlatimizga informatsion xurush olib borgan Telegram kanallarida, Facebook kanallarida bir akkaunt, shaxsi noma'lum akkaunt, ya'ni qora mergan nomi bilan hukumat rahbarlariga yoki prezident oilasiga har xil to'xmat, bo'xton yoki provokatsion harakatlarni olib borgan edi. Abror Muxtor Alini harakatlarini ochiqlantirish davomida iyul oyi, avgust oylarida o'sha qora mergan tomonidan bir post qo'yildi o'zini kanaliga. Bu narsa meni o'sha payt juda ajablantirgan edi, lekin e'tibor qilmagan edim. Va bu narsaga hali chuqur kirganimiz yo'q edik. O'sha postdan sitata keltiraman. Kuni kecha Abror Muxtor Ali janoblari bir necha rasmiy idoralardan ishdan ketishga majbur bo'ldi. Xo'sh, Abror Muxtor Aliga kim va nima sababdan bosim o'tkazmoqda? Bu avgust oyida qo'yilyapti, soat 13:38 da. 13:44 da davom etilyapti, ya'ni boshqa bir post topdingiz. Abror Muxtor Ali Saida Mirziyoyevaning qo'g'irchoq blogerlarni dumini bosgani uchun AQSh va G'arb hukumati G'arb tomonidan dunyoga tarqatilayotgan LGBT va ateistlarga qarshi bo'lgani uchun bosimga uchramoqda. Ya'ni Abror Muxtor Ali aynan Saida Mirziyoyeva klani a'zosi Komil Allamjonov Abror Muxtor Alini shaxmat doskasidan qulatmoqda. Chunki Abror Muxtor Ali va Islom dini O'zbekistonga LGBT kelishiga, xoin blogerlarni ishlashiga to'siq bo'layotgan edi. Yaqin kelajakda Abror Muxtor Ali katta ishlarga to'siq bo'lmasligi uchun uni sindirishga harakatlar boshlandi. Bu o'sha qora mergan, ya'ni 2022 yil 16 mayda yopilgan davlat rahbariyati tomonidan yoki maxsus xizmatlar tomonidan yopilgan akkaunt 25 mayda faoliyatini boshlagan edi. Mana bu hozir o'qib bergan postim 13:44 da qo'yilyapti. Davom. Abror Muxtor Ali va uning oilasi to'g'risida uyushtirilgan axborot kampaniyasida aynan Komil Allamjonovning imzosi ko'rinmoqda. Yana bir ajoyib fakt.
Kuni kecha Abror Muxtor Ali uyiga bostirib borgan, 102 ga yolg'on to'xmat xabar bergan shaxs jazosiz qolmoqda. Demak, shunchaki bloger ortida katta organ odamlarining klan a'zolari turibdi. Axir O'zbekistonda militsiya bekorga ko'zini qismaydi-ku. O'sha avgust oylarida mana shu post qo'yildi, ya'ni o'sha mana oxirgi uni o'qib berganim postni, ya'ni Abror Muxtor Aliyning uyiga borib, bostirib borib, 102 qilib, nima deyilgan, bu men haqimdagi iqtibos. Bu narsani o'sha diniy bloger Abror Abdi Azimov buni efirlarda juda ko'p qaytargan. O'shanda bu bor yo'g'i bir tasodif bo'lsa kerak deb o'yladim va bo'ldi. Shu bilan men bu narsani shunchaki zametkaga olib qo'ygan edimda, lekin chuqur kirmagan edik. Xabaringiz bor, men yaqinda ichki ishlar tomonidan qamoqqa olindim va 3 oy qamoqda o'tirib chiqib keldim. Lekin o'sha qamoqda o'tirgan vaqtimda ham detektiv jamoasi o'zining harakatlarini davom ettirgan va Abror Muxtor Ali va uning atrofidagi jinoiy to'dalarni kuzatishda davom etgan. Mana shu kuzatishlarimiz davomida va ularning o'zaro suhbatlarini eshitishimiz davomida qiziq bir faktlarga duch keldik. Endi buni iqtisodiy jinoyatlari, ijtimoiy jinoyatlari, siyosiy jinoyatlarini bir chekkaga qo'yib turaylikda, mana shu narsani ko'rib chiqayotgan vaqtimizda, ovozlarni eshitayotgan vaqtimizda bir qiziq jumla bularning og'zidan chiqdi. Ya'ni qora mergan. Ya'ni qora mergan Abror Abdi Azimov va uning atrofidagi komandaga tegishli ekanligini organ tilidan oqiladigan bo'lsak, nakolkasi chiqdi. Va biz bu bo'yicha o'zimizni surishtiruvimizni olib borgan vaqtimizda qora mergan qaysi zdaniyada, qaysi xonada va kimlar ushbu kanalni yuritganini isboti, dalili, faktlarini oldik. Bu bo'yicha keyinchalik ozgina tushuntirish beraman. Ana endi qora mergan qanaqangi postlar qo'ygan va kimlarga qarshi postlar qo'ygan. Men faqat Abror Muxtor Ali bilan mana shu Abror Muxtor Ali va uning komandasining o'zaro suhbati davomida qora mergan jumlasi og'zidan chiqqandan keyingina o'sha men avgust oyidagi o'sha men bilan bog'liq bo'lgan, hali aytdim-ku, 102 ga qo'ng'iroq qilib, yolg'ondan to'xmat qilib, Abror Muxtor Ali hazratlarini uyiga bostirib borgan jinoyatchi haqidagi post ko'zimda oldidan o'tib, qora merganni barcha postlarini lingvistik va psixologik tekshirishdan o'tkazishni boshladik. Yaqin 3 kun ichida, 3 kun 4 kun bo'layapti. Bu narsa o'sha, chunki o'sha jumla ne o'sha 3 oy ichidagi qamoq paytimda bo'lgan o'sha so'zlashuvlarda olib turib eshitayotgan davrimda bu narsani eshitganimdan keyin biz to'liq qora merganning barcha postlarini sintez qilib, analiz qilishni boshladik. Va qora mergan kimlarga qarshi yozgan va nima uchun? Keling bittasi. Jamshid Qo'chqorov bosh vazirning kambag'allarga qarshi kurash bo'yicha o'rinbosari, sobiq iqtisodiyot vaziri, AQShda o'qigan vaqtida CRU, Amerika Markaziy razvedka xizmati ta'siriga tushgan odam. Jamshid Qo'chqorov Shvetsariya va Dubaydagi bir necha villalar va savdo maydonlari egasi.
Xo'p, yana davom ettirayapti shu postni tagida. Alloh rahmatiga olsin, Karimov davrida Milliy xavfsizlik xizmati qoshida maxsus ekspertlar guruhi bor edi. Ular Karimovga mamlakat uchun muhim bo'lgan loyihani iqtisodiy, moliyaviy, siyosiy tahlilini qilib berishardi. Bundan tashqari ular loyihani amalga oshirish jarayonini boshidan oxirigacha nazorat qilib, Karimovga loyihani borishi bo'yicha hisobot berib turishardi. Karimov maxsus xizmat yordamida loyihani to'liq nazorat qilib turardi. U faqat vazirlarni, hokimlarni hisobotiga ishonib qolmas edi. Xo'p. O'rtoq Mirziyoyev, O'zbekistonga gaz elektr yo'qligini sabablari bor. Muammo, familiya, ismi bor. Nahotki hech kim energetika vazirligida poraxo'rlikni tekshirmasa, agar hukumat tepasidan isloh bo'lmasa, xalq quyi tomondan kelib isloh qiladi. Buni unutmaslik kerak. Amerika esa rangli inqilobga tinimsiz imkon izlamoqda. Afg'on yana bitta posti. Afg'oniston Taliban hukumati o'z davlati hududida Amerika ovozi ozodlik radiosi faoliyatini to'liq taqiqladi. PS, ya'ni qo'shimcha ilova. Komil Allamjonov esa ozodlikni O'zbekistonda rasman ishlashiga yo'l ochmoqchi. Amerika ovozi jurnalisti esa O'zbekistonda bemalol josuslik bilan shug'ullanmoqda. Так, King posti. Voy bechora Allamjonov, Mubashshir Ahmad, Zafar Solijonov, Muhrim Rabbimov, Kun.uz va boshqa xoinlar qamaladimi yo'qmi? Amerika elchixonasini oylik tarqatadigan orqa eshigini kassaga, kamera eshigidagi kassasiga kamera qo'yiladimi? Amerika josuslari majlis o'tkazadigan Adham Beshbarmoq kuzatuvga olinadimi? Endi Allamjonov maxfiy ma'lumotlarni AQSh josusi Navbahor Inomovga Steakhouse'da topshira olmaydimi? Shunga o'xshagan holatlar. Bu yerda diniy mavzudagi va boshqa o'sha Abror Muxtor Alini shu paytgacha aytib kelgan, so'zlab kelgan yoki fikrlarini bayon qilgan narsalar chiqib kelyapti. Yoki Turkiya bilan bog'liq holatlar yoki boshqa. Endi yana qanaqa postlar qo'ygan qora mergan. Sardor Rahimxon boshchiligidagi Yurak Amri Saxovat fondi vaqtincha o'z ish faoliyatini to'xtatdi. Sardor fond vaqtincha ishini tugatdi deb aytmoqda. Lekin so'zlari mazmuniga qaraganda fond butunlay o'z faoliyatini to'xtatdi. Yurak Amri fondining yetakchisi Sardor Rahimxonning rasmiy bayonoti deb turib, prezident Mirziyoyevni rasmini qo'yib e'tibor jalb qilinyapti. Bu videoni hozir qo'yib beraman. Nima, Monika? Max? Qarab o'ringlar-da. Xo'p, keyingisi. Yana kimlarga qarshi chiqqan? Oydin Iso Aliyeva, ikkinchi telefon olib beringlar. Diora, mana shu haligi video. Assalomu alaykum azizlar, aziz hamyurtlar, sihat salomatlikda, omonlikda bormisiz? Bugun Yurak Amri universitetda qora mergan jamoasi nomidan, shaxsan o'zim nomidan sizlarga rasmiy e'lon bilan murojaat qilmoqchiman. Yodingizdami, 2020 yil 29 mart, shunda biz butun dunyoni sarosimaga solib qo'ygan koronavirus pandemiyasiga qarshi bir yurti fidoi insonlar sifatida, shu yurtni farzandi sifatida. Qisqasi shu, ya'ni prezidentni boshida rasmini qo'yib turib, Sardor Rahimxonni mana o'zi qo'yilgan. Diora, ya'ni Abror Muxtor Ali juda yomon ko'radigan Diora qattiq tanqid ostiga olingan, josuslikda ayblayapti. Mana yana Qobil Dusov, sobiq deputat Qobil Dusov. Tanishin Qobil Dusov, Toshkent viloyatidan sobiq deputat. U kurdlarni himoyachisi, AQSh uning oldiga O'zbekistonda LGBT loyihalarini himoya qilish,
siyasi kuvvet veriş topşırığını koygan. Dostum, yana kerak anavi. Jin nimaydi? Sharpdan olsin ana qilishimiz kerak. AQSh uning oldiga O'zbekistonda LGBT loyihalarini himoya qilish siyosiy quvvat berish topshirig'ini qo'ygan. Do'stov siyosiy amal olgan kun bilingki ertasiga O'zbekistonda LGBT, ya'ni diniy bloger Abror Muxtor Ali yashirin tarzda targ'ibot qiladigan LGBT juda ko'p marta takrorlangan qonuniy faoliyatga ijozat oladi deb. Dima Qayum blogger bu ham dini blogger Abror Muxtor Ali'ni ko'pgina tanqidlariga uchragan shaxs. Mahalliy kallavaram degan profil va u bilan apoq-chapoq gaplashayotgan Shahnoza Soatovaga e'tiborimizni qaratamiz. Shahnoza Soatova, xabaringiz bor, Adliya vazirligini adashmasam matbuot xodimi. Mana yana bitta narsa, ya'ni o'sha Abror Abduazimov har doim postlarda e'tirof etadigan Zafar Solijonov, Diyora va boshqalar, Allamjonov esa bu Biya Musurni kuratori, himoyachisi, O'zbekiston razvedka xizmati uxlayapti. O'zbekiston kut va lesbiyankalar o'zlarining yorqin kelajaklari uchun 5-10 dollar uchun AQShga xoyillik qilmoqda, bla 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 bla. Xoyillar kun o'z, Azim Xo'jayev, Muhrim, Fayzi Bog', Temur Malik kabi axborot vositalari, jadidlar, turkistonchilar, Azon TV kabi loyihalar bu qora mergan tomonidan tanqidga olingan. Va qora merganning ko'pgina postlarida Rossiya siyosatini ulug'lash, Rossiyaga O'zbekistonni qo'shishga urinish propagandasi yozilgan. Otabek Bakirov fikricha, Rossiya rubli urush va agressiyani simvollaridan biriga aylanib bo'lgan. Bosqinchilar okupatsiya qilingan Xerson, Zaporojye va Xarkivning ayrim hududlarida to'lov vositasi o'laroq rublni muomalaga kiritishga urinishmoqda. Rossiya tarafdoridan avvalroq bosib olingan Qrim, Ukraina, Moldaviya, Dnestr bo'yi, Abxaziya va Janubiy Osetiya, Gruziya kabi hududlarda ham rubl to'lov vositasi sifatida ishlatiladi. Yozayapti. Mana shunaqa narsalarni rubl, ya'ni qora merganni fikri bo'yicha dollardan ko'ra yaxshiroq. Yana bitta narsa, Allamjonov va uning nazoratidagi g'arbparast jurnalist, blogerlar va boshqa shoqollar O'zbekiston jamiyatini islomlashishiga qarshi harakat boshladi. Ya'ni O'zbekiston davlatini islomlashtirishga qarshi harakat boshladi. G'arbning bu tuban g'oyasiga LGBT yana va musulmonlarga qattiq qarshi turgani uchun dushmani hukumat ichidagi xoin amaldorlar yordamida yo'q qilishga harakat boshladi. O'zbekistonda Qur'on kurslarini reklama qilish, kengaytirish taqiqlandi. Soqol va hijobga reydlar o'tkazildi. Arab tili kurslarida ham reydlar o'tkazildi. Yurak amri, Mehr 2020 kabi fondlarni, Mehr 2020 bu Abror Abduazimovga tegishli bo'lgan fond. Fondlarning faoliyatiga qarshiliklar boshlandi. Barcha islomga aloqador fondlar harakatlarga bosim boshlandi. Bunday reydlar, bunday siyosat yuqoridan katta amaldorning buyrug'isiz amalga oshirilmaydi. Yurtimizda musulmonlarning harakati esa, ongi esa aynan shu Allamjonov kabi g'arbparast rangli inqilobchilarga qarshi. Vatanimiz xoinlari hukumat ichidagi sotqinlar yordamida musulmonlarga zulm o'tkazib, xalq noroziligini uyg'otishmoqchi. Ummat, xalq, qachon bosh ko'tarasan? Mana bunaqa so'zlar qora mergan tomonidan.
Yana keltirib o'tayapti. Barchaga ko'tlar bloger yoki jurnalistikaga aloqasi bor odamlar ulug' blog yurgizishadi yoki kommentariyalarda fikr bildirishadi. Bu birinchi anonsi. Ya'ni geylik ko'tli kasallar belgilari haqida deb qora mergan yozyapti. Ikkinchisi, ularning barchasi o'zini vatanparvar, xalq himoyachisi qilib ko'rsatadi. Uchinchisi, ko'tlarning barchasi amaldagi davlat tizimini zimdan yoki oshkora tanqid qiladi. To'rtinchisi, barcha ko'tlar g'arbparast, Yevropa tarafdori. Beshinchisi, barcha ko'tlar Rossiya va Putinga qarshi. Oltinchisi, deyarli barcha ko'tlar panturkizm g'oyasi tarafdori. O'zbekistonni Turkiya tarkibiga kirish tarafdori, lotin yozuviga o'tish tarafdori. Lotin yozuviga o'taman desangiz, siz ko'tsiz. Barcha ko'tlar Ukraina tarafdori va aksariyat barcha ko'tlar islomga qarshi va Allohni tanimaydi. Aksariyat ko'tlar ateistlar, ya'ni bu dini bloger, radikal qarashlarga ega bo'lgan bloger Abror Muxtor Ali, ya'ni Abror Muxtor Ali Hafizulloh nomi bilan o'sha ijtimoiy tarmoqda faoliyat yuritadigan bloger Abror Abduazimovning sevimli so'zlari. Yaqda yana Agneshka haqida, yana Zafarello, yana Diora Sherali, Anvar Nazir, hamma xoin. Juda ko'p shunaqa gaplar ketgan. Kecha keyin Abror Muxtor Ali bir yigit bilan efir qilyapti-da, o'sha efirida telefon olib keldingmi? O'sha mana buni qo'yib berdi. Mana bu videoni topinglar. Qora mergan bitta anonni qo'ygan. O'shandan iqtibos keltirayin. Hozir O'zbekistonda inqilob uchun harakat bor. Hozir O'zbekistonda inqilob uchun harakat bor. Bu boshqa davlatlarda bo'lgan, Ukrainada bo'lgan, Gruziyada bo'lgan, Belarusiyada bo'lgan. Bu ishlar Arab diyorlarida bo'lgan. Bu ishlar Qirg'izistonda bo'lgan. Bunga qanday erishiladi desa, Jim Sharp degan odamning kitobi bor. Qanday qilib diktaturadan demokratiyaga o'tiladi? Usullarni o'rgatgan. Aslida qanday inqilob qilinadi? Men nimaga o'kiryapman? Eshitdingiz? Jim Sharp. Ana endi Qora merganning bir posti Kun.uz xoin josus media o'zining xoinligini so'z erkinligi bilan yashirayotgan Kun.uz so'nggi kunlarda fitnaxonaga Ozodlik radiosining O'zbekistondagi rasmiy bo'limiga aylandi. Ta kelamiz bu yerda Kamoliddin Rabbimov AQSh xizmatini josusi ekan, undan tashqari izgulik, ya'ni Abdurahmon Tashanov AQShning josusi, Navbahor Imomova degan jurnalist, Mubashir Ahmad ham bor ekan va Zafar Solijonov, Makarenka, Agneshka va soxta iqtisodchi Bakarey, ya'ni qora mergan Bakarey deb yozayapti. Xuddi shunday buni Abror Abduazimov ham Bakarey deb talaffuz qiladi. Shahnoza Soatova meda kiritilgan LGBTchilarni qo'llab-quvvatlash kafolatini qonunan bo'yniga olgan ekan. Va bitta jumlani men mana qizil bilan olib qo'ydim, uni Telegram kanalimda ham qo'ydim. Kun.uz Jim Sharp metodikasi bo'yicha o'zining yulduzlarini raskurtka qilmoq, ya'ni hozirgina Abror Muxtor Ali talaffuz qilgan va ismi keltirilgan Jim Sharp. Endi bitta post uni o'qigandik. Saida Mirziyoyeva haqida juda qo'pol uni o'qilgan oshda. Buning antennasi yo'q ketgan bu. Kanalda turibdi. Xo'p, Saida Mirziyoyeva haqida
Komil Allamjonov va Saida Mirziyoyevani rasmini qo'yibdi da qora mergan. AQSh elchixonasidagi maxfiy uchrashuvdan so'ng Xennik oldiga qo'shtinoqchida Abdulatov Mirziyoyeva, ya'ni Abdulatov kim bo'lganini bilasiz. Va Tatar vatandoshimiz Komil Allamjonov ham tashrif buyurishdi. Strelka bilan belgilab qo'yibman. Abdulatov Mirziyoyeva deb belgilayapti. Va Saida Mirziyoyeva haqida nima deyapti? Yana qora mergan. Bechora qizaloq o'z nutqini oynani tagida uzoq repetitsiya qilganga o'xshaydi. Labni g'ijimlashi, o'xshamagan pauzalar, noto'g'ri urg'ular, davlat rahbarlaridan o'g'irlangan qo'l harakatlari. Agar Saida prezident Mirziyoyevni qizi bo'lmaganda edi, Qo'qonda it tanimas, gadoy topmas qishloqda ishsiz TikTokni ko'rib, tappi yoqib o'tirar edi. Saida ko'p gapirman deb yozayapti qora mergan. Mana bu yerda yana bitta post qo'yibdi qora mergan. Bila, bunday odamni ko'nglini aytadigan uzoq repetitsiya qilingan nutqni ko'rmagan ekanman. Tanishing, O'zbekiston prezidentligiga AQShning nomzodi. Deb provokatsiya qilyapti qora mergan. Saida Mirziyoyevani eri bormi o'zi? Oilasi bilan birga yashaydimi? Nega hamesha har yerda bir o'zi yoki nomahram? Nomahram. Allamjonov bilan ko'z urishtirib yuradi. Nega rasmiy marosimlarda Saidani eri emas, Allamjonov hamroh bo'lib yuradi? Saidani oilasini qayni otasi eri bilan bir oila birlashtiradimi yoki siyosiy maqsad uchun xalq oldida teatr qo'yishmoqchimi? Demak, Saida Mirziyoyeva, yani keyingi post, Allamjonov AQShning elchisiga LGBTni himoya qilish uchun siyosiy nomzodni tashkil qilgan. Ko'p men internetda ko'p izladim, lekin biror joyda Komil Allamjonovni va Saida Mirziyoyevani LGBTga qarshi fikrini topolmadim. Mirziyoyeva esa og'zidan oq ko'piga kelib, eridan kalta kiygan ayollarni gapiradi. Lekin biror marta ham LGBT bir jinsi nikoh jinsi o'zgartirish bo'yicha hech bo'lmasa targ'ibotni taqiqlash to'g'risida gapirmagan yoki shunga o'xshagan gaplar. Va bu bo'yicha men o'zimda fikrimni qo'yib turib post qilganman Sherali Komilov detektiv Telegram kanalimda va Facebook profilimda ham. Men endi qo'yaman, hali ulgurganim yo'q. Ana endi bu narsalardan maqsad nima edi? Men boshida o'sha Abror Abdulazimovni faqat o'sha 4-mi, 5-mi, 10-mi shar'iy xotini ning onasi tomonidan menga bo'lgan murojaati va u qattiq kaltak ostida bo'lganligi orasida bo'lgan muammoni ko'tarib chiqqanimda biz oddiy shu narsa bilan cheklanamiz deb o'ylagandik. Lekin ichki ishlar bu narsani vaqtida oldini olmadi. Hatto bu jamoatchilikni keskin tanqidlarga uchragan bo'lsa-da, biz qanaqadir azart bilan boshqa buning jinoyatlari, birovlarni uylarini tortib olish, tadbirkorlarni tovlamachilik yo'li bilan ko'chmas mulklarini, do'konlarini, choyxonalarini tortib olish faktlarini yiqqanmiz va bundan tashqari ham bir qancha boshqa narsalarni yiqqanmiz. Lekin o'sha men 4-5 kun oldin o'sha Abror Abdulazim va uning jinoiy to'dasi atrofidagi odamlar bilan bog'liq suhbatlarni eshitayotgan chog'imda o'sha qora mergan, ya'ni ularga tegishli ekanligi fakti chiqqandan keyin men 1 yanvar kuni qora mergan haqida birinchi marta gapirdim. Va o'sha efirimdan keyin mana oxirgi marta post qo'ygan qora mergan eng oxirgi posti 2 yanvar. Va men bugun kechasi 5-ta, 6-ta, 7-ta mana shunaqa qora mergan haqida postlar qo'yib yuborganimdan keyin reklama qo'ydida i srazi reklamasini o'chirdi. Men qora mergan haqida gapirishim bilan
bir harakatga kelmoqchi bo'ldi. Ya'ni qanaqangi tomonlarni o'ylab turib, bu narsani o'chirishdi. Ana endi men hozir jiddiy ayblov qo'yyapman. Ya'ni diniy bloger, Rossiya parast, Rossiya josusi pichin kinoya qilib aytadigan bo'lsak, tovarish Abror Abdazimov vatan xoini, prezident, prezident oilasiga qarshi targ'ib anti targ'ibot harakatlarini oborgan va O'zbekiston davlatida radikalizm shakllanishiga hissa qo'shishga harakat qilgan vatan xoini, yurt xoini deb baralla ayta olaman va ushbu mening murojaatim prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga, u kishining qizlari Saida Mirziyoyevaga, prezident administratsiyasi xodimi Komil Allamjonovga, davlat xavfsizlik xizmatiga va prezident xavfsizlik xizmati yigitlariga murojaat yo'llayapman. Ushbu holat bo'yicha men barcha faktlarni berish majburiyatini olishim mumkin. Sherali Komilov va detektiv jamoasi Abror Abdazim yoki uning qarshisiga nisbatan qo'yadigan barcha ayblovlarni har bitta harfini isbot, dalil, faktlar bilan keltirib beraman. Men hozir bu yerda faqat o'sha qora merganni va o'sha bloger Abror Abdazimning gaplarini keltirdim. Har doimgidek o'zini bayaq fake murodlari chiqib turib, shu dalilmi, shu isbotmi deganlarga men majbur emasman. Mana bu narsadan tashqari shunaqangi bizda bir zapis borki, bu o'sha Abror Abdazimov tudasini yoki ular bilan gaplashgan odamlar o'rtasidagi suhbat, keyin qora mergan qaysi zdaniyada, qaysi etajda, qaysi xonada o'tirganini isbot dalillari, guvohlari va buni tasdiqlovchi boshqa faktlar, uni kim yuritgani va nima maqsadda yuritganini men hozir oldiram aytganman, barcha narsani aytsa bo'ladigan holat bo'lsa, uzr, menda uzrlish bo'ldi. Mana bu men aytgan narsalar davlat xavfsizlik ahamiyatiga, davlat ahamiyatiga molik bo'lgan ma'lumotlar bo'lgani uchun men bu ma'lumotlarni, ya'ni detektiv jamoasi yiqqan faktlarni faqatgina davlat xavfsizlik xizmatiga va prezident xavfsizlik xizmati xodimlarigagina topshiraman. Na ichki ishlarga, na prokuraturaga, na boshqasiga. Va ushbu efirim kerakli joyga yetib borsin deb umid qilaman va bu provokatsiyani yoki o'sha bir qo'paruvchilik yoki isyon yoki revolyutsiyaga qarshi revolyutsiya qilib turib, davlatga yoki konstitutsion tuzumimizga qarshi bo'layotgan harakatlarni orqasida yoki qora mergan qaysi maqsadda ochilgan, kimning buyrug'i bilan ochilgan va kimlar bu narsani tashkillashtirib, ma'lumotlarni qo'yib borganini isbot, dalil, faktini bemalol o'sha men hali aytganimdek ikkita tashkilotga, davlat xavfsizlik xizmatiga, respublikanikiga va xudoga shukr va prezident xavfsizlik xizmati yigitlarigagina topshiraman. Qisqacha aniq lo'nda shu. Keyinchalik yana ba'zi bir ma'lumotlarni ochiqlantiramiz. Sog' salomat bo'lasizlar va ushbu faktlarimdan kelib chiqqan holda hali men yuqorida aytgan ikkita tashkilot o'zining tergov surishtirish ishlarini olib borishini va bu ishda biz yaqindan yordam berishga tayyor ekanligimizni aytib o'tmoqchimiz. Sog' salomat bo'lasiz. Siz bilan Sherali Komilov va detektiv jamoasi bo'ldi.